Navbatdagi savol. Ustoz, nomahram ayol va qizlar bor joyda ishlash hukmi haqida so'ramoqchi edim. Agar bu ish joiz bo'lmasa, ayol kishi erkak yaqinlarini qanday qilib bu ishdan qaytarishi mumkin? Agar qaytara olmasa, ayol kishi ham gunohkor bo'ladimi? Bismillah, elhamdülillah, vahde, salatu salamu ala men la nebiye ba'da. Hop, erkek, ayol, aralaşken cahide okuş, işler, şu hakeza bana bu özü aslı, aslı caiz maslige. Yani erkeyle Allah'a da, ayolla Allah'a da buluş gereği. Şeriat hükmü şu. Çünkü Allah subhanahu ta'ala erkekine ayolge mayıl kıp, ayolla erkekine mayıl kıp yaratken, bu birge buluşge mesela imkaniyat verip koysa, fasad gibi çıkadı. Şeriatımız zinanı haram kıldı mı, zinanı alıp baradigen, bütün işlerini hem haram kılgın ence masafeden. Yani fakat zinanın özünü haram kıpkoya kalmadı. Belki Allah subhanahu ta'ala وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا zinaga yakın kim eyler dedi. Şimdi iken zinaga alıp baradigen bütün işlerini haram kıldı. İşte irhatın mesela erkeğe namahram kişiler, ayollar bir aralaşı, bir cahide işleşi, bir cahide buluşu. Bari bir indi karışka alıp baradı. Karışka doğru keledi, yapışka doğru keledi, o hakeza. Bu özü mesela namahram ayolga qarashdan qaytarilgan yoki ayol erkakka qarashdan qaytarilgan bu narsalarning hammasi chetlanishlari yo'q bir joyda joiz desangiz, bu chetlanib bo'lmaydi bu narsa. Shuning uchun asl joiz emasligi. Iloji boricha inson bu narsadan chetlanish kerak. Endi gohida majbur bo'lib qoladi inson. Gohida majbur bo'lib qoladi. Majbur bo'lsa boshqa gap. Ya'ni ba'zi joylarda bo'lib aytganimizdek shariat hukmi tatbiq qilinmaydigan ko'p diyorlarda hozir bunaqa bir alohida joylar topish qiyin. Masalan, tabiblar shifoxonalarda ishlasa ham iloji yo'q, ayollar bor. Ayol erkak aralash ishlaydi. Yetta masalan, faqatgina erkaklar ishlaydigan masalan xos nimalar kam, shifoxonalar kam endi. Yoki ayollarning o'zi faqat ishlaydigan xos bir nimalar kam. Ammo asosiy masalan shifoxonalarda boshqalarda endi aralash ishlaydi, iloji yo'q. Mana shunaqa paytda ishlash tamonilik yo'q, inshaalloh. Yoki masalan o'qituvchi bo'lib ishlaydi, o'zi berayotgan masalan darsi joiz bo'lgan, masalan shariatda bir qaytarmagan fanlardan dars beradi. Lekin iloji yo'q, baribir o'qituvchilarning yig'ilishi bo'ladi, majlisi bo'ladi, boshqa yerda erkak ayol aralashib o'tirishi bor, boshqasi bor, shunday paytlarda birga o'tirishga to'g'ri keladi. Mana bular endi boshqa ish topishda imkoni bo'lsa yaxshi, bo'lmasa aslida o'sha ishda davom etaveradi, qo'ldan kelgancha taqvo qilib, ko'zini tiyib, haromdan va hokazo chetlanishga harakat qilib, davom etishga harakat qilaveradi. Buni hozir man qiladigan bo'lsangiz, masalan, shariat hukmi tatbiq qilmaydigan diyorlarda man qilib qo'ysangiz, juda qattiq qiyinchilik kelib chiqadi. Mesela bazarlarda hozir savdo qilsangiz ham o'zi to'la masalan yarim yalang'och ayollar masalan baribir ko'pda hozir bu degan bozorga ham chiqma deyishga to'g'ri keladi. Ko'chaga chiqsangiz ham o'zi shu masalan hamma joy yarim yalang'och bo'layotgan bo'lsa to'g'ri endi bu aytganimizdek ko'chaga chiqsangiz boshqa qilsangiz bu sizni qo'lingizdagi narsa emas endi masalan ko'chada yurganlar bozorda yurganlar lekin bir joyda ishlashingiz doim o'sha yerda bo'lishingiz masalan bir xonada yoningizdagi stolda nomahram ayollar bilan o'tirib ishlasangiz masalan ishxonada mana bu asl joiz emasligi baribir inson fitna bo'ladi. Bo'lib ham masalan agar harom tarzda bo'lsa bo'lmaydi qachon? Masalan gohida ba'zi tish doktorlar yoniga yordamchi qilib ayolni olgan. Sekretari masalan ayol bo'lsa, ular birga xoli qoladigan bo'lsa odam murojaat qilmaydigan paytda bu harom endi. Bo'lmaydi hech qanaqasiga bu joiz emas deyiladi. Illoki masalan ayol kishini olishi, xoli qolishi. Lekin shu xoli qolmaydigan tarzda bo'layotgan bo'lsa, undan boshqa iloji yo'q bo'lsa, to boshqa bir masalan shubhasi yo'q bir ish topguncha uni ishlashda inshaalloh ammo yo'q, gohida masalan o'sha aralash bo'lgan bilan, yani bitta binoni ostida erkak ayol bo'lgan bilan unaqa ochiq-sochiq bo'lmasligi mumkin, ayollar hijobda bo'lishi mumkin va hokazo. Mana buda ish ham yengilroq bo'ladi. Ayollar hijobda bo'lib, masalan munkar narsalar masalan oz bo'lsa nisbatan boshqa ishlarga qaraganda unga yana ham yengilroq qaraladi inshaalloh. Va kishini o'ziga ham bog'liq bu. Kishini o'zi qanchalik masalan ba'zilar ayollarga nisbatan tez fitnalanish mumkin kimdir. Kimdir yo sabr qila olishiga ko'zi yetishi mumkindir. Yo men fitnalanib qolaman degan kishi o'zini iloji boricha uzoq olsin unaqa joylardan. Boshqa ish topsin. Yo sabr qila olaman degan kishi aytganimizdek boshqa ish topmasa unaqa ba'zi bir aralash joylarda ishlashi holatga qarab joiz bo'lishi mumkin. Endi ayol yaqinlariga masalan buni qanday qaytaramiz deyapti. Agar shu harom bo'ladigan holatda ishlash joiz bo'lmagan holatlarda hikmat bilan tushuntiriladi. Agar shunda ham qabul qilmasa, ayol o'z vazifasini bajargan bo'ladi. Bo'ldi, u yo'q gunohkor bo'lmaydi inshaalloh. Ya'ni yetkizgan bo'lsa gunohkor bo'lmaydi. Allohu a'lam.